Bismillahirrohmanirrohim. Bugun birodarlar qarz haqida dars boshlaymiz. Qarz olish, berish, qarz nima? Shariatda qarz berishlik qanday amal? Shariatda qarz olishlik qanday amal? Bu mavzuni tanlashimizga sabab juda ko'p odamlar, xususan yoshlar, qarzdan qo'rqmay qo'yayotganligi ko'zga ko'rinib qoldi. Qarz olishlik oson bo'lib ketganligi uchun qarzdor bo'lganlar ham ko'payib ketdi. Ana shu qarzini uzoqmasdan xonavayron bo'lib, bori burdadan ajrab, uyidan musofir yurtlarda qarz uzamanda yurganlar ko'payib ketdi. Bu suhbatlarimiz orqali insonning hayotida katta bir ahamiyat kasb etadigan masala haqida bahs qilmoqchimiz. Qarz masalasi haqida. Qarz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis shariflarda marhamat qilib aytadilar. Abu Said al-Hudri roziyallohu anhudan Rasululloh aytadilar, Imom Buxoriy keltirgan hadis. Mo'minlar do'zaxdan xalos bo'lishgach, jannat bilan do'zax o'rtasidagi ko'prikda tutiladilar, to'xtatiladi. Va dunyoda o'rtalarida bo'lib o'tgan zulmlarning qasosini bir-birlaridan oladilar. Nihoyat tozalanib, musofo bo'lishgach, ularga jannatga kirish uchun izn beriladi. Mazolim degani birini ikkinchisida qolib ketgan haqqi.